Assalomu alaykum, dehqon bog'bon akalar. Mana shu Ilhom akani gummat kali o'g'itini sinayapmiz. O'tgan yili ham sepganmiz buni. Natijalar yaxshi bo'lgan. Mana bu yil ham uchinchisi, oxirgisini sepyapmiz. Mana qulpinoylarda biz tajriba yangi sinab ko'rdik. Qulpinoyga juda foydasi zo'r ekan. Mana giloslarga qulpinoyni sepyapmiz hozir. Ko'rishlari mumkin, qulpinoy juda o'ta serhosil, mana hosili juda ko'p. Hali pishishni boshlagan yo'q. Mana giloslarda ham juda o'sishini tezlashtirib berar ekan. 3 yosh giloslar bu Samarqand gilos. Qulpinoyga juda foydasi zo'r ekan. 3-marta sepyapmiz. Bir hafta uzog'i 8 kun, 9 kun farqi bilan sepilyapti. Mana giloslar o'sishi juda tez. Barglarini ham qoraytiryapti. Hech qanaqangi tagiga mineral o'g'it ishlatganimiz yo'q. Faqat mana shu Ilhom akani dorisi bilan mana qulpinoylarni qizarishni boshlabdi. Natija zo'r, xullas. Kimki olib sepadigan ishlatgan bo'lsa, tavsiya qilaman. Biz o'tgan yili sepganman mana shaftolida. Hozir shaftolini ko'rsatib o'taman. Ha, mana shaftolini ko'rishlari mumkin. Juda mevalar irik. Mayda to'kilib ketadiganlari yo'q hisob. Bu Lola 1 deydi bizni O'zbekiston tuman O'qchi qishlog'ining shaftolisi qaytlardadir nektarin deb ataydi bu shaftolini, biz Lola 1. O'ta hosildorligi baland, zo'r. Serhosil. Irikligi ham yaxshi mana. Hech ham ikkilanmasdan mana shu vitaminni sepinglar doridan. Mana mevalari juda chiroyli, irik, serhosil. O'sishi ham yaxshi. Hech qanday mineral o'g'it ishlatganimiz yo'q. Mana shu gummat kali yaxshi, effekti zo'r ekan. Ikkilanmay ishlatib sepib ko'ringlar. Tajribadan o'tgan yili sepib ishlatganmiz buni. O'tgan yili 2 marta sepganmiz. Natijasi zo'r bo'lgan. Mana bu yil 3-marta 3 marta sepish kerak ekan. Xullas, sepinglar akalar, ukalar, dehqon, bog'bon akalar. Bizda endi 100% bog'dorchilik, qaytlardadir bug'doy, g'alla ko'p ekan, bizda bog'. Mana juda chiroyli mevalar, mana shu katta bog'ning ichida. Yaxshi mevalari, irik. Yirik-yirik serhosil. Sepish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Akalar, ukalar, sizlarga yana kichkinagina maslahat. Iloji boricha buni kun botgandan keyin salqinda sepsalaring juda natija zo'r bo'lar ekan. Kechki salqinda kun botishi bilan sepishni boshlasalaring natija zo'r. Hammaga tavsiya qilaman. Sepinglar. Ikkilanmasdan sepinglar. Ishlatib ko'ringlar, zo'r.